Assalomu alaykum. Qirg'iziston Olay tog'lariga qorlarda chanash uchun sayohatni boshladik. Marhamat. Sayohat davomida yo'l-yo'lakay yo'limizda Globus nomli gipermarket bor. Gipermarketdan kerakli produktlar, yeb-ichish, oziq-ovqat, shunga o'xshagan narsalarimizni olib yo'limizda davom etamiz. Toqqa chanishgani yetib kelganimizdan keyin balonlarni olib, kanatlarda yuqori taraflarga qarab chiqib ketyapmiz. Qorlar och qolib, tamaddi qilish mahali keldi. Yo'ldan gipermarketdan olingan narsalarimizdan qorlarda to'plab olamiz va davom etamiz. Я тоже мусульман. Намасте. Намасте, ассаламу алейкум. Как? Hamma narsaning nihoyasi bo'lgandek, bizning sayohatimiz ham nihoyasi bo'lyapti. Qaytishga tayyorgarliklar boshlandi. Sayohatimiz yoqqan bo'lsa, bitta laykni ayamasdan bosib qo'ying.